Avval jamloqlar haqida eshitdik. Qamoqqa tashlangan va miyasi tashviqotga to'yintirilgan 100 minglab insonlar. Keyin esa qiynoqlar, zo'ravonliklar, majburiy mehnat va ayollarni bichish haqida xabarlar tarqay boshladi. Pekin bu jamloqlarni kasb-hunar markazlari deb ataydi. Bir guruh uyg'urlar esa qatlom va insoniyatga qarshi jinoyat ayblovlari tilga olingan arznoma bilan xalqaro jinoyat mahkamasiga yuzlandi. The lawyers say shoshlar jiddiy dalillar, jumladan yaqinda ma'lum bo'lgan hujjatlar va Xinjiangda o'rnatilgan zulmkor tuzumni tatib ko'rgan va eng muhimi, qolganlarni mavjud vaziyatdan boxabar etishga muvaffaq bo'lgan insonlarning guvohlik ko'rsatmalariga tayanishlarini aytadilar. O'tgan yili Xitoy hukumatı BBC'dagi hamkasblarimizga noyob imkoniyat berganida ular jurnalistlarga uyg'urlar va boshqa musulmon osishliklar radikallikdan forig' etiladigan, hunar hamda til o'rganadigan baxtiyor bir maskanni ko'rsatishga urindilar. Biroq ichkarida bo'lgan insonlar mutlaqo o'zgacha manzara haqida hikoya qiladilar. Bu manzarada islomning dahshati va partiyaning qadriyati borasidagi adoqsiz tashviqot darslari, tartibni buzganlar ayovsiz jazoga tortiladigan bir muhit tasvirlanadi. Zumrad Davud shunday hikoyachilardan biri. Hozirda Amerikada omonlikda yashayotgan Zumradning hikoyasi 2018-yilda Xinjiangdagi politsiya mahkamasiga chaqirilishi ortidan boshlangan. Tergovdan so'ng u hibs markaziga olib ketilgan. Oyoq bilan meni dumbilimga qaltakul urib u tayoq bilan meni urib belimga tepdi. Boshqa ayollar qichqirar, to'xtashini so'rab yolvorardi. Biroq u meni kaltaklashda davom etdi. Shunda ey xudo devordim. U bo'lsa Xudoyingni chaqir. Agar qudratli bo'lsa, seni qo'limdan qutqarib olsin dedi. Nojosa meni oldimdan, mana shu oldimdan meni qutuldira olsin seni Xudoyim nojosa. Zumrad ayollarga har 2 haftada ukol qilishardi. Har kuni noma'lum dorini ichishga majburlashardi deydi. Bu dorilarni ichgandan keyin bizda bir xil xamishlik yuz berdi, xamishlik mundaliqi. Siz hech qachon bir uyingizda kim qoldi? Bu dorilarni ichgandan keyin hushimizni yig'a olmasdik. Tashqarda qolgan yaqinlarimiz haqida o'yla olmasdik. Uyida 5 yashar qizim qolgandi. Juda shirin qizcha edi. Ichkarda bo'lsa, u haqida o'ylash xayolimga ham kelmasdi. Otam, erim va 3 farzandim ham esimga tushmasdi. Yagona tashvishim ertangi kunni tirik kutib olish edi. U yerda 2 oy umrim shu tarzda o'tdi. Bir kun shu o'ylaydiganimni shu biz o'ttiribatmasiz bo'ldi dedim. Ashunda qilib shikoyatni o'tkazdim osha ichida. Xinjiangga kirish qat'iy nazorat qilinadi. Tashqi dunyo bilan aloqa jiddiy kuzatib boriladi. Shu sababdan jamloqlarda saqlanayotgan insonlar soni aniq emas. Tadqiqotchilar bu raqam 1 milliondan ortiq ekanini taxmin qiladi. Zumrad Davudning 2 oyi shu jamloqlardan birida o'tgan. Biroq uning ozodlikka chiqishi yaxshi yangilik bilan boshlanmagan. Ayol Xitoyning bir oilaga 2 farzand siyosatida belgilangan cheklovni buzgan edi. U jarimaga tortilgan. So'ng uni bepul bichiladigan ayollar ro'yxatiga yozib qo'yishganini aytganlar. Dahshatga tushgan Zumrad kasalxonada bichish jarayonini boshdan kechirgan. Ko'zini ochganda esa o'zini palatada boshqa ayollar qatorida ko'rgan. Atrofga alangladim. Ayollar azobdan ingrar edi. Yarim soatcha vaqt o'tgach, men qornimda qattiq og'riqni sezdim. Boshqalar kabi dodlay boshladim. U og'riq azobini so'z bilan tasvirlab bo'lmaydi. Shundan mujvatida o'qisak degan shunchalik darajada og'riq. Bu ko'rgulik faqat Zumradning boshiga tushmagan. O'tgan oyda e'lon qilingan yangi tadqiqot natijalarida ta'kidlanishicha, Xinjiangda ko'plab ayollar majburan bichilmoqda yoki ularning tanasiga kontraseptik vositalar o'rnatilmoqda. Bu homiladorlikning oldini olish yo'li. Jarayon 3 jihatga asoslanadi degan bo'lardim. Birinchisi, tug'ilishni nazorat qilish tartibini buzgan ayollarga nisbatan qattiqqo'l jazolar va ularni namoyishkorona hibsga olish. Ikkinchisi, ayollar bachadoniga maxsus vositalar joylashga qaratilgan keng ko'lamli harakat. Va uchinchisi 2019-yilda Uyg'uristondagi 2 hududda kuzatganimiz tug'ish yoshidagi barcha ayollarning 14 dan 34% gacha bo'lgan qismini ommaviy ravishda majburan bichish dasturidir.
Tadqiqotchilar Zumradning agar odamlar bichilishga rozi bo'lmasa, hibsga olinish tahdidi ostida qolayotgani borasidagi iddaolarni tasdiqlovchi hujjatlarni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldilar. Bular maxfiy hujjatlar emas. Mahalliy hukumat veb-saytlarida omma uchun ochiq turibdi. Xitoy hisobotda keltirilgan da'volarni asossiz deya atagan. Shunga qaramay, dalillar va Zumrad hamda boshqalarning guvohliklari xalqaro jinoyat mahkama prokurorlarini holatni o'rganish va yuqori rutbali xitoylik rasmiylarga nisbatan ayblovlarni ilgari surishga undash yo'lida foydalaniladi. Tergovlar jamloqlar soqchilaridan boshlanmaydi, balki yuqoridan quyi tomon boradi. Biz yaxshi tashkil etilgan boshqaruv tamoyillari va xalqaro jinoyat mahkamasi, Yugoslaviya, Nyurnberg hamda Tokio tribunallarida tayangan oliy mas'uliyatdan foydalanmoqdamiz. Ammo muammo shundaki, Xitoy Rim statusini imzolamagan. Shuningdek, xalqaro jinoyat mahkama a'zosi ham emas. Biroq mazkur masalani o'rganayotgan huquqshunoslar, ayrim jabrdiydalar Xitoy tomonidan xalqaro sudga a'zo boshqa davlatlardan majburan qaytarib kelinmoqda. Shu sababdan xalqaro jinoyat mahkamasi bu masalani ko'rib chiqish vakolatiga ega deydilar. Bichilishidan so'ng Zumrad va uning oilasi Xinjiangdan qochib chiqib Amerikaga kelishga muvaffaq bo'lgan. U Birlashgan Millatlar tashkilotida o'z boshidan kechirganlar vatanida mislsiz oqibatlarga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan qarori to'g'risida ochiq so'zlab bergan. Ehtimol jahondagi eng qudratli davlat bilan ro'para kelganda esa xalqaro jinoyat mahkamasidan adolat izlash katta bir tavakkalga qo'l urish bilan barobar amaldir.